Xayrli oqshomlar. Hammaga yaxshida. Xotira bor ekan. Tirikdir millat. Tirikdir iftixor. Tirikdir g'urur. Xotira elni haq etguvchi qudrat. Xotira ertani yorutguvchi nur. Hatto maysani ham xotirasi bor. Maysa xotirasi nurga intilmoq, ko'karsa ikkiga bo'lib tashlaydi, yo'lning ustida tursa hatto tog'. Tog' quyosh osmondan porlab turarkan, osmonday mangusan, ey ona xalqim.